aql bovar qilmaydigan 10 kosmik obyekt. Bugun biz yana kosmos haqida gaplashamiz. So'nggi yillarda astronomlar ko'plab samoviy jismlarni kashf etdilar va ularning ba'zilari shunchaki hayratlanarli. Ular shunchalik g'alatiki, hatto fantastik asarlarda ham bunday narsalarni topa olmaysiz. Biz shunday kosmik jismlar haqida so'zlab beramizki, ular fonida hatto bir nechta yulduzlar magnetlari, kvazarlar va tizimlar ham mutlaqo normal hodisa bo'lib tuyuladi. Xullas, boshladik. Bizning galaktikamizdagi g'aroyib sayyoralardan boshlaymiz. Ishoning, ular yetarlicha. Ba'zilarida toshlardan, boshqalarida temir yomg'ir yog'adi. Olmoslar bilan to'lasi ham bor, ammo ularning birortasi gorizontal shisha yomg'irlar bo'lgan HD 189733B sayyorasi oldida ip esha olmaydi. Bu uning atmosferasini silikat zarralari qoplagani bilan bog'liq. Sayyoraning o'zi yulduziga juda yaqin aylanadi. Shuning uchun ulkan harorat silikatlarni shishaga aylantiradi. Keyin sayyora bu shisha bo'laklarini soatiga 6,5 ming kilometr tezlikda har tomonga uloqtiradi. Bu tovush tezligidan bir necha barobar tezroq. Siz qora tuynuklar haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Ammo qora sayyoralar haqida nima deysiz? TRS-2b gaz giganti unga tushayotgan yorug'likning 99%dan ko'prog'ini o'zlashtiradi. Bu inson tomonidan kashf etilgan eng qora sayyora. U ko'mir va qora akril bo'yoqdan ham to'qroq. Harorati 1000 daraja Selsiy. Ko'rinishidan bunday issiqlik va uning yulduziga yaqin joylashgani sabab sayyora biroz yorqinroq bo'lishi kerak edi. Nima uchun TRS-2b juda qora? Bu borada bir nechta taxminlar mavjud. Ehtimol, bu hodisaga atmosferasida ko'p miqdorda mavjud bo'lgan nurni yutuvchi zarralar aybdordir. Yana kim biladi deysiz? TRS-2b juda issiq bo'lsa-da, undan ham qaynoqroq sayyora bor. Shu qadar qaynoqki, unga qaraganda hatto ko'zlaringiz bug'lanib ketadi. Kepler-15-20b. U yulduzga shunchalik yaqinki, uning harorati Selsiy bo'yicha 2000 darajani tashkil qiladi. Sayyora tom ma'noda 15 soat ichida o'z yulduzi atrofida to'liq aylanib chiqishga muvaffaq bo'ladi. Yerga buni amalga oshirish uchun 365 kun kerak. Kepler-15-20b da vulqon otilishi tom ma'noda sayyoraviy miqyosda amalga oshadi. Ular shunchalik kuchliki, kul koinot bag'riga uchib ketadi. Agar siz bu sayyoraga tushib qolsangiz, osmonning yarmini egallagan ulkan yorqin yulduz atrofni qanday yoritayotganini ko'rasiz. Ammo olovli osmonni tomosha qilishga vaqt yetmasa kerak. Chunki siz zudlik bilan kosmosga har soniyada sayyoradan ajraladigan 100 ming tonna massalarning kullari bilan changga aylanib uchasiz. Tez orada bu jismdan hech narsa qolmaydi, ammo bundan ham qiziqarli sayyoralar mavjud. Masalan, g'ayritabiiy ko'rinishga ega Gliese 436b. U yerdan 22 marta og'irroq. Uning atmosferasi juda issiq. Harorat Selsiy bo'yicha 400 darajaga yetadi. Ammo bunday issiqlikka qaramay, sayyoraning butun yuzasi oddiy muz bilan qoplangan. Lekin bu muzning bitta qiziqarli xususiyati bor. Agar unga tegsangiz, siz qattiq kuyishingiz mumkin. Chunki u 300 darajagacha issiq bo'lishi mumkin. Bu juda g'alati, chunki yer yuzida muz 0 dan yuqori haroratda eriydi. Gliese 436b da suv fizika qonunlarini buzayotgandek tuyulishi mumkin, ammo unda emas. Shunchaki sayyora juda katta va og'ir, tortishish kuchi yuzasidagi barcha narsani yadro tomon tortib turadi. Suv molekulalarini ham qattiq siqib turadi va ularning bug'lanib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Yuqoridagilardan ham g'alati sayyoralar bor. Masalan, 55 Cancrii. Bu sizning sevimli sayyorangiz. Faqat buni hali o'zingiz bilmaysiz. Gap shundaki, u yerdan 2 barobar katta va olmoslardan iborat. Aniqrog'i 3 dan 1 qismi. U yerda qancha boylik borligini o'ylash ham qo'rqinchli.
Bugungi kunda bu sayyoraning qiymati deyarli 27 nanillion dollarga baholanmoqda. Nanillion nima ekanligini tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Birinchi million, keyin milliard, keyin trillion, keyin kvadrillion, undan keyin kvintillion, sextillion va septillion. Ulardan keyin oktillion va bularning barchasidan keyin nanillion keladi. Olmos sayyorada xazina 27 nanillionga teng deyilmoqda. U Yer sayyorasidan 40 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Xohlaganingizcha olavering. Agar unga bo'lgan masofa juda uzoq bo'lib tuyulayotgan bo'lsa, xafa bo'lishga shoshilmang. Koinotda sayyoramizga yaqinroq bo'lgan juda ko'p miqdordagi qimmatbaho obyektlar mavjud. Misol uchun, yaqinda 5 trillion dollarlik platin asteroidi Yerga juda yaqin uchib o'tdi. Ko'pchilik AQShga shunday samoviy jismning bir bo'lagi tushsa, mamlakat tashqi qarzdan to'liq qutulardi deb hazillashdi. Xo'sh, bu holda dunyodagi barcha davlatlarning qarzlarini to'lash uchun olmos sayyorasining 0.1182% yetarli bo'lardi. Keling, endi biroz kosmik tumanlar haqida gaplashamiz. Bu koinotning eng chiroyli tomoshalaridan biri. Ushbu tumanlar bag'rida yulduzlar tug'iladi va o'ladi. Ko'pgina tumanliklar bulutlar kabi g'alati shakllarga ega. Ammo ularning ichki tuzilishi, ko'rinishi kabi ajablanarli emas. Masalan, Burgut yulduz turkumidagi bir tumanlik sayyoramizdagi barcha ichkilik ishqibozlarining orzusiga aylanishi mumkin. Chunki u etil spirti molekulasidan iborat. Aynan aroqda va pivoda mavjud bo'lgan spirtdan. Ammo bu spirt kosmosda qanday paydo bo'lgan? Gap shundaki, molekulyar bulutlarda chang zarralari mavjud. Bu molekulyar vodorod, suv va karbonat angidrid kabi oddiy molekulalar uchun kristallanish markazidir. Ular o'zaro ta'sirga kirishib, alkogol kabi molekulalarni keltirib chiqaradi. Dar haqiqat, koinotda ulkan spirt zaxirasi bor. Ushbu koinot buluti quyosh tizimidan 43 ming marta katta. Shuning uchun uning tarkibida 1 milliard yil davomida sayyoradagi har bir odamga kuniga 300 ming bokal piva berish uchun yetarli miqdorda spirt mavjud. Agar bu sizning xushingizga to'g'ri kelmasa, unda malinadan iborat bo'lgan bulut Sagittarius B2 ni tatib ko'rishingiz mumkin. Aniqrog'i, u malinada mavjud bo'lgan, uning hidini ham, ta'mini ham beradigan etil formiatdan tashkil topgan. Olimlarning fikricha, ulkan bulutda bu moddaning katta miqdori mavjud. Yulduzlar qanday uchishini hammamiz bilamiz. Ularni tungi osmonda qayta-qayta ko'rganmiz. Ammo bulari shunchaki atmosferaga kirishi bilan yonib ketadigan meteoritlardir. Ko'pchilik bilmaydi. Haqiqatan uchuvchi yulduzlar ham bor va ular gipertezkor yulduzlar deb ataladi. Ba'zan quyosh massasidan 10 barobar katta bo'lgan bu gigantlar kosmosda soatiga million kilometr tezlikda uchishadi. Bu shunchalik tezki, ular osongina bir galaktikadan uchib chiqib, boshqasiga borib tushishi mumkin. Agar shunday aylanib yuruvchi yulduz bizning quyosh tizimimiz bo'ylab uchib o'tsa, u yerni quyosh atrofidagi orbitadan osongina chiqarib yuborishi mumkin va biz o'zimiz quvvat manbayimizsiz aylanib yura boshlaymiz. Yaxshiyamki, bu ssenariyning bo'lishi darg'umon. Ammo yulduzlarning bunday dahshatli tezlikda uchishiga nima sabab bo'ladi? Javob: supermassiv qora tuynuklar. Juft yulduzlar tizimi, ya'ni bir-birini aylanib yuruvchi yulduzlarni tanovul qilganda, biri yutib yuboriladi, ikkinchisi esa kosmosga kuchli zarba bilan uloqtiriladi. Pulsarlarni ham ajoyib yulduzlarga o'xshatish mumkin. Bu aylanuvchi neytron yulduzlar bo'lib, juda katta miqdordagi nurlarni taratadi. Ular katta eski yulduzning portlashi natijasida hosil bo'ladi. Bugungi kunda juda ko'plab pulsarlar ma'lum. Ularning eng sekinlari o'z o'qi atrofida 10 soniyada deyarli bir marta, eng tezkorlari esa 700 martadan ham ko'proq aylanadi. Tasavvur qilinga, ko'zingizni bir marta ochib yumguningizcha, ular yuzlab marta aylanishga muvaffaq bo'lishadi. Bunday pulsarlar millisekundlar deb ataladi va odatda oddiy yulduzni hamroh sifatida yetaklab yuradi. Aslida ana shu yulduz ularni shunday tezlikda aylantiradi.
biroq haqli ravishda noyob deb hisoblanishi mumkin bo'lgan bitta juftlik mavjud. Chunki unda bir pulsar boshqa pulsar bilan do'st tutingan. Bu ikki neytron yulduz bir-biriga shunchalik yaqin masofada aylanib yuradiki, hatto quyoshimizga sig'ishi mumkin bo'lardi. Ammo juda g'alati pulsarlar ham bor. Masalan, mana bu kabi. PCR 1257 plus 12. Bu ham boshqalari kabi-ku, g'ayrioddiy hech narsa yo'q dersiz. Ammo uning atrofida 3ta qattiq sayyora aylanadi. Bu aslida imkonsizdir. Axir biz bilamizki, pulsarlar o'ta yangi yulduz portlashi natijasida hosil bo'ladi. Portlash yulduz tizimining bir qismi bo'lgan barcha obyektlarni yo'q qiladi. Xo'sh, unda hali ham bu pulsar atrofida aylanayotgan sayyoralar qayerdan paydo bo'ldi? Axir ular yulduz portlashidan omon qola olmasdilar-ku. Unchalik mos kelmayapti. Bugungi kunda olimlar bu borada turli farazlarni ilgari surmoqda. Ammo haligacha aniq javob yo'q. Bu qora beva deb ataladigan pulsar. U galaktikamiz orqali soatiga million kilometr tezlikda harakatlanmoqda va kuchli zarba to'lqiniga ega. U o'z ismiga mos ravishda to'riga tushgan yulduzlarni yo'q qilishga qodir. Ayni paytda qora bevaning yonida jigarrang mitti sayohat qilmoqda. U sayyoradan kattaroq, lekin yulduzdan kichik. Pulsar nurlanishi jigarrang mitti gazlarini kosmosga uloqtiradi. Kengligi atigi 16 kilometr bo'lgan aylana Yupiterdan kattaroq obyektni yo'q qilmoqda. Vaqt o'tishi bilan jigarrang mittidan hech narsa qolmasligi aniq. Nisbatan yaqinda olimlar koinotdagi eng katta suv zaxirasini topdilar. Undagi suv miqdori yerdagi barcha okeanlar va dengizlarning umumiy hajmidan 140 trillion marta ko'p. To'g'ri, bu hayot elchisi ta'mini tatib ko'rishimiz dargumon. Bu suv nafaqat juda kam uchraydigan gaz shaklida, balki bizdan 12 milliard yorug'lik yili uzoqlikda katta kvazarlar yaqinida joylashgan. Kvazarlarning o'zi ham juda qiziqarli obyektlardir. Bular yosh galaktikalar markazidan katta miqdordagi materiyani so'ruvchi o'ta massiv qora tuynuklardir. Kvazarlarda hayron qoladigan hech narsa yo'q. Kvazarlar guruhi bu boshqa gap. Bu zamonaviy astronomiyaning an'anaviy tamoyillari va qonunlarini buzadigan ulkan kvazarlar to'plami. Ushbu anomal tuzilma ko'rish mumkin bo'lgan koinotdagi eng katta tuzilmalardan biri. U 73 kvazardan iborat va diametri 4 milliard yorug'lik yiliga teng. Bunday bo'lishi mumkin emas. Hozirgi koinot qonunlariga ko'ra, har qanday kosmik strukturaning maksimal hajmi atiga 300 million yorug'lik yili bo'lishi mumkin. Undan katta tuzilmalar mavjud bo'la olmaydi. Olimlar kvazarlardan iborat bu tuzilma qanday shakllanganligi haqida mutlaqo tasavvurga ega emaslar. 2013-yilda ular bu haqda bosh qotirib turganda, bundan ham ulkan tuzilma topildi. Buyuk Gerkules shimoliy toj devori. Uning o'lchami 10 milliard yorug'lik yilidan oshadi. Ana xolos, bunisiga nima deysiz? Like bosing va Ekspert Mediaga obuna bo'ling. Avvalgi videolarni tomosha qilishni unutmang. Ko'rishguncha do'stlar.